بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هذا قدر دان برادر لار براز وقت مزبار لك. مناسبة بلان جانلي ملاقات قلسك zoomda gaplashsak ozgina ba'zi masalalar bor e, dolzarb masalalar bugun hmm. yangi batle <laughs> bir kishi manga yozibdi jamoat shekilli yigirma e, uch nol nolda dorul islom doril kufr va jihod to'g'risida bahslashmoqchimiz siz bilan deyishibdi nima deb bahslashishlari mumkin taxmin qilib e, ko'rsak Iı, man masalan o'zbekistonni dorul islom deyman agar ular bahslashmoqchi bo'lsa o'zbekistonni dorul kufr deyishi mumkin va bunga dalillarni o'rtoqlashamiz ungacha yengilroq bir suhbat rejamiz bor mana inshaalloh robbil alamin zumga qo'shamiz e, birodarlarni hozir <laughs> mishkani ham qo'shib qo'yayman bismillah işkemiz koşuldu. Barçanı avazı ge koyamız. Hımmı ge imkan beramız. Hmm. Assalamu alaikum. o'rtog'im yaxshimisiz alhamdulillah ollohga shukur jonli efirga chiqandim tuzukmisiz moshinani bir ko'ramiz hozir manda emas ko'rib aytib yuboraman aka bo'lmasa bo'ldi ofisdamiz hozir Tamam abi. Ha, ha. inşallah Tamam. Aleyküm selam. Ha. O vaz pas şey yaptı. Hiç en pasmış. O pasmış. O zor. Yani. Hmm. Hop. Doğal cevaplardan başlayacağız. Hadiske ait savallar deyip de şu şekilde verilir. Kanıbı tamam lazım. Bir yukarı koyayım bolaga ham tashlab qo'yavdim lichkasiga unga ham beramiz agar kirsa ho'p boshidan boshlaylik faxriddinov assalomu alaykum va rahmatulloh ustozh salomatmisiz vaalaykum assalom rahmalohi barkatuh vaalaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh yana bir bor <laughs> siz bilan ko'rishganimdan xursandman ustoz o'tgan kuni o'tgan kuni emas bir o'n o'n besh kun bo'lib qoldi bu yerda masjidga chiquvdik masjidga chiquvdim shom namoziga chiquvdim oi shvetsiyadaman bu yerda shunaqa bir holat bo'lib qoldiki ya'ni shom namozi shunday kirdi shomni o'qidik endi bir besh minut o'n minut keyin сразу shomdan salom berib yana turib iqomat aytildi va xufton o'qildi keyin namozdan keyin so'radim shunaqa nordik endi shunaqa shu tomonlarda shunaqa fatvo borki ə, yozda shom bilan xufton namozini kombayn ya'ni birlashtirib o'qisa fatvo bor dedida shu haqida so'ramoqchi edim mana shunga o'xshagan namozlarni jamlash jam cem um, tahir jami taqdim qilib e, masalalarni dalilini o'rgansangiz o'sha fatvo berayotgan odamlarni dalili shar'iy asoslarga suyanmaganligini ko'rib chiqasiz ko'rasiz ya'ni qur'oni karim qur'oni karim namoz to'g'risida vaqtning farz ekanligini ta'kidlagan auzu billahi mina shaytonir rojim

qur'onda oyat turibdi qur'on vaqtini belgilab qo'ygan qiziq hodisa bor agar quronni huquqini qur'onning buyrug'ini gapirsak biz gapirsak abror gapirgani uchun olmayman deydigan darajaga bordi da odamlar ya'ni ko'pmasda bunaqalar shunaqa jamoalar bor man aytayotgan gap abrorni gapi emas quron farz dedi vaqtini belgilab qo'yilgan dedi kim vaqtidan oldin o'qisa namozi namoz bo'lmaydi vaqtini o'tkazib yuborib o'qisa gunohkor bo'ladi qazo qilib o'qigan bo'ladi endi hadislar borku namozlarni jamlash to'g'risida desa hadislarni yig'ib surishtirib tagini muddaosini keltirsangiz hadislarning birortasi namoz vaqtlaridagi qur'on oyatini hukmini yo'qqa chiqarolmaydi hadisning quvvati hadis qadar kuchli lekin qur'onda vaqti belgilab qo'yilgan degan oyatni o'rniga amal qilishlikka yaraydigan darajada kuchli hadis yo'q illo hadislarni muddaosini surishtirsangiz hajga arafotga muzdalafaga tegishli hadislar bo'lib chiqadi va umumiy xulosaga qarasangiz bu illo hajdagina ruxsat deyiladi zotan hajda bunaqa e, o'sha şey, asr bilan e, peshin bilan asrni jam qilinadi shom bilan xuftonni jam qilinadi uni ham qoidasi bor qoidasi bor asr namozini kechga surib boriladi asr chiqishiga ozgina qolgan paytida asrni o'qib orqasidan e, peshin namozini kechga surib boriladi peshin namozi chiqar arafada peshinni o'qib olib orqasidan asr o'qiladi shom e, namozini ham kechga surib boriladi va shom namozini chiqar paytida o'qib xuton o'qiladi buni jami tahir deyiladi jami taqdim desa jami taqdim haqida ham ulamolarni gapi borda tamom lekin bu qur'oni karimning oyatida muqim bo'lgan masjidda o'qiyotgan hammaga bemalol bo'lib turgan jamiyatlarda qur'on oyatidagi vaqti belgilab qo'yilgan degan buyruqqa qarshi yurishga hech kimga huquq bermaydi bermaydi shariat bo'yicha gapiryapmiz biz endi shu <laughs> mana shu abrorlar shuni gapirayotgani uchun jam qilyapman deganlar bor nimaga chunki ular havoyi nafsini xudo qilib olgan ularga shariatni ham zotan qizig'i yo'q ular bizga qarshi bir ishni qilsa bo'ldi islom ummatini o'zbekzabon musulmonlarining jamiyatdagi tutgan o'rnini qarangda biz qo'limizdan kelgancha musulmonlarga manfaatli ishlar taqdim qilsak shu musulmonlar qo'ldan kelgancha e, jamiyatda o'rnini topsa foydali ish qilsak deb harakat qilib yuribmiz bittasi chiqib olib ashariylar ashariy ahli sunnaning imomi emas deyapti mana shu gapi bilan islom ummatiga nima foyda bor manga yarim chiziq foydani topib berish mana shu bilan islom ummati birlashib ketadi islom ummati mana shuni orqasidan katta yutuqlarga erishadi o'n to'rt asrdan beri islom ummatining boshiga tushayotgan musibatlar ashariy ahli sunnaemas deyish oqibatida e, yechiladi desin ko'rsatsinchi bizga yo'q olmaydi nimaga bunaqa qilishyapti o'zlarini tarafkashlari ozgina tarafkashlarini ko'zlarini shamg'alat qilish uchun shaxsiy adovat orqasidan mana shu narsalarni yani qo'zg'ab yurishibdi yana bittasi chiqib olib nima deyapti dasturxonni ustida duo qilishlik bid'at deyapti o'n to'rt asrdan beri islom ummatining muammolarining yechimi dasturxon ustida duo qilish bidat degan gapga qolib ketgan imish hozir endi o'sha siz aytayotgan joylar boshqa joylarda ham shu namozni vaqtida o'qiladi namoz meni namozim man olloh bilan o'zimni o'rtamda javobgar namoz bu fatvo bor ekan fatvo bor ekan deb ketilmaydi nimaga u fatvoni kim beryapti qur'onni ustidan qanaqa fatvo beradi vaqti belgilangan namoz deb turibdi qur'on bu qur'onni ustidan kim fatvo beradi fiqhiy asosiga ko'ra bahslashaman desa tamom ilmiy asosi bor to'g'ri hadislar bor jamu tair jamu taqdimning fiqhiy asoslari bor lekin bularni birortasi qandaydir illatsiz umumiy ma'noda qur'onning oyatiga qarshi qo'yilmaydi usul bu qoida bu qoida o paypoqqa maxs tortayotganlar ham xuddi shu uslubni qildi nimaga paypoqqa maqs tortyapsan desa fatvo bor ekan qayerda fatvo bor hadis bor ekan qani hadis ha imom termiziyda bor ekan hasan hadis ekan hasan hadis qur'on oyatidagi oyoqni yuv degan oyatga qarshi tura olmaydi usul mumkin emas qur'on yuv deyapti oyoqqa maqs tortaman deyapti paypoqqa to'g'ri kelmaydi o'shaning uchun siz aytayotgan masalada siz qur'onga ergashing o'qisa o'qib olaversin deganda siz o'qimang xubton vaqti kirmasdan turib xubton namoz o'qib bo'lmaydi vaqti kirmadi hali endi men o'sha kuni o'rtada edim va ya'ni chiqib ketishga iloj bo'lmay qoldi man qo'shildimi keyin so'radim endi u bu yerlarda yozdan shunaqa bir soat vaqti bo'lganligi uchun ya'ni sabablar keltidi bomdodni odamlar qazo qilib yubormasligi uchun bir ikkita narsalar keltirdi man endi u imomga ya'ni nimalarga hay deb chiqdimu lekin xudo xohlasa sizdan so'rayman degandim o'tgan safar esimdan chiqib qoldi o'shani ham so'ramoqchi edim sizdansalomat bo'ling esimdan chiqib qoldi o'sha sha so'rab oldim yaxshi bo'ldi hozir sizdan bitta iltimosim bor ustoz man qur'on yodlashga <imitation> motivatsiya va qur'onni esdan chiqarsam nima bo'lishi haqida bir nima qilsangiz hozir o'rni emas hozir savol javoblar qilamiz keyin motivatsiya u haqida alohida suhbat qilamiz ho'p hop sog' bo'ling sog' bo'ling salomat bo'ling ustoz sog' bo'ling ho'p rahmat Hadiske ayet sorular. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Aleyküm esselam ve ve barakatuhu. rabbil alamin. Sağol. Bismillah, alhamdulillah. Damla ben o biz hazır kereye mukumbol mukum bir yaşayayım ben. ishga mm -hmm. kelganman bizni ish joyimiz man muhim bo'li yashayotgan joyimdan o'n kilometr uzoqda lekin shahar boshqa boshqa shahar nomi o'zini hokimiyati boshqa prokuraturasi boshqa xullas shu joyda qasr qilib o'qish mumkinmi yoki mumkin emasmi yo'q qasr inson o'zini uh, yashab turgan xoh u asliy vatani bo'lsin xoh u muqim vatani bo'lsin ya'ni vatani asli o'zi tug'ilib o'sgan joyi lekin boshqa joyga o'tibdi bir joyga yana muqhim joy qildi o'sha muqim joyi doimiy yashashlikka aylandi endi o'sha joydan safar masofasiga qasd qilib chiqmaguncha qasr o'qimaydi o'n kilometr safar masofasi emas boshqa mamlakat bo'lsa ham masalan hozir andijonda o'tirgan odam qirg'izistonga o'tib kelsa taxminan o'n kilometr payt joy qasr o'qiydimi yo'q qasr o'qimaydi nimaga chunki safar masofasi emas tushundingizmi masofaga bog'liqmi ha masofaga bog'liq namozga oid yana bir savolim bor siz hadisga oid deb savol yozgansizku hadisga oid saol savolni ko'p savolni ko'p imkoniyatingiz yo'q bitta savol berishga imkoniyatingiz bor boshqalarga o'tamiz bering savolingizni hadisga oid hadisga hadiga oi hadis qudisiyda aytadi sharo rahmulnima ko'rganman videolarida mendan mm -hmm. rizqingni so'rama degan ma'noda hozir yaxshi eslaolmayapman hayajon bor degan ma'noda hadis keladida keyin yana bir boshqa hadisda tunning uchtang bir qismida alloh aza jalla haligi o'zi mendan so'rovchi bormi istiqfor so'rovchi bormi mendan narsa so'rovchi bormi beraman deydi ikkalasini jamlaolmayapman u hadisni manga keltirishingiz kerak kerakda qaysi hadis u ان شاء الله في انا كيسه طول لا انا خو بتبت حديث بتبت حديث هي... بركان حديث قدسي مه. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال قال, قال. عز وجل يا ابن ادم لا, تخ... لا تخاف من ذي سلطان ما دام سلطاني باقيا وسلطاني لا ينفض ابدا. قدش bunda rizqimni so'rama deganda ertaga rizqimni so'rama degani ha. hadisda işte, ertagilikni tashvishini qilma sen bugunga javob ber degani ertaga bormisan yo'qmi unga anaqa yo'q lekin so'rasang mendan so'ra degani qisqaroq shu ertangi kuni menda sendan ertangi kuni ibodatini so'ramaganim kabi meni ertangi kungi rizqimni so'rama ha ibodatlarimizn so'raymizku deb shunaqa u biz hamma narsani allohdan so'rashimiz kerak lekin hali hali sodir bo'lmagan sodir bo'lishi mavhum bo'lgan narsalarga vaqt ajratish isrof bo'ladida reja qilaverasiz ertaga unday reja qilaman bunday reja qilaman deysiz lekin erta bormi yo'qmi bilmaymizda biz nimaga ko'proq e, vaqtimizni kuchimizni salohiyatimizni e, sarflashimiz kerak e, hozirimizga mana yani hozir e, nima imkoniyatimiz bor nima iqtidorimiz bor shu narsalarda qo'limizdan kelgancha foydali narsani e, ya'ni qo'lga kiritish g'amida bo'lishimiz kerak agar ertaga undoq qilib bergin indinga bundoq qilib bergin bir yildan keyin undoq qilib bergin desangizu unga yetib borolmasangiz oldingizdagi ishni ham qilolmay qolgan bo'lasiz o'sha ma'noda lekin rizqni so'rash ollohdan so'raladi rizqni ollohdan so'raladi ho'p mustalaqhop men o'ylayman mana yudavronlar mustalah ilmini umuman o'qimagan yo bilmaydimi deb o'ylayman o'ylaymand sababi aytyaptiki namozda fotihani o'qish birinchi gapi ixtilos junhor <laughs> farz degan hanafiylar vojib degan deyaptida shunday junhorni dalilni aytib ketyaptida hanafiylar da aytgani yo'q hadis hadis mutavoti darajaga chiqmaganni yademyapti shunday o'tib ketyapti demak yo'q ular mustalahni o'qigan lekin ularni e, faoliyatlari qo'ldan kelgancha islom ummatining orasida ixtilofli masalalarni ko'tarish usuli shu o'zi asli salafiylik degan tushunchadagi odamlarda usul yo'q ya'ni ular bir e, musulmonlar albatta e, lekin ular ash'ariy deyilmaydi maturidiy deyilmaydi nimaga usuli yo'q oldinga bir usul qo'ymagan mana mana shu usulga ko'ra mana shu qoidaga ko'ra bizning ibodat aqida muomalot fiqqimiz bundan iborat deb katta bitta madrasani o'rtaga qo'ymagan bular nima qilgan haligi cho'qima e, uslubdan foydalanadi qayerda o'ziga yoqib qolsa bu e, biroz yengilroq qayerda aksar jamoatga ixtilofliroq masala chiqib qolsa o'shani tashlashadi uni eshitib turgan odamlar uning gapini tushunyaptimi yo'qmi ularni qiziqtirmaydi zotan ba'zi masalalarda siz to'g'ri tashxis qo'yyapsiz o'zlari ham tushunmaydi mavzuni yaxshi anglamagan yetib bormagan mavzuni yetib bormagan atrofidagi odamlarga nisbatan butun musulmonlarni ixtilofga solish mumkin bo'lgan mavzu chiqib qolsa semiradi keyin <imkim>? bezrayib xalqni ichida ixtilofni qo'zg'ab qo'yib biz haq tarafdorimiz deb turaveradi yaqinda nima dedi de? fiqhul akbar abu hanifaning kitobi kitobimas deyapti de. fiqhul akbar abu hanifaning kitobi kitobimas o'g'li hammoddan rivoyat qilingan fiqhul absad abu hanifaning kitobi mas chunki abu kim edi abu ıı, xullas boshqa oroviydan boshqaroviydan kelgan uni ham shunaqa deyapti va nima deyapti nima deyapti oxirida aytyaptiki mana shunga urg'u beryapti endi faraz qiling fiqhul akbar haqida ali ilqorini sharhi bor fiqhul akbar haqida islom ummatining ming yillik urinishlari bor imom maturidiy siz gapirmay tursangiz sal xalaqit qilyapsiz lekin imom moturidiy fiqhul akbarga <and true> bir necha ilovalarni qilgan fikhul akbarga san'at jihatidan imom moturidiyni san'atlari bor fiqhul akbar haqida islom ummatining bir necha urinishlari bor va bu urinishlar ichida ixtilofli masalada imom zahabiyga o'xshagan ba'zi ulamolar fikhil akbarning sanadi to'g'risida ba'zi illatlarni topishgan jarhi tadilga aloqador uslub bilan o'zlariga yetib kelgan harakat bilan o'sha harakatlarni islom ummati ming yil mobaynida ko'targani yo'q nimaga zotan fikhil akbar ahli sunna va jamoaning aqida matnlaridan ekanligini hamma biladi ittifoq bor u yerda endi bular nima qilyapti fikxil akbar kitobini ichida o'zlarining salafiy tushunchalariga zarba berishi mumkin bo'lgan matnlar bor kerak bo'lgan paytida abu hanifaning fiil abzal kitobidan deb olloh osmondami yerdami bilmayman degan odam kofir bo'ladi degan matnni o'zlarini manfaatlariga ishlatishdi ishlatishdi o'zlarini manfaatlariga keyin biz o'sha şey kitobni ochib ko'rsatdik ho'p siz o'qiyotgan matni boshrog'ida alloh taologa makon nisbat berilmaydi degan gap ham bor bunga nima deysizlar desak endi fiqil absa abu hanifaning kitobi emas hozir ishla hozir sizlar fiqhil absad abu hanifaning kitobi unda olloh osmondami yerdami bilmayman degan odam kofir bo'ladi deyyar abu hanifa aytgan deyayotundilar nima bo'ldi endi ha umumiy xulosa bular shu millatning ichida nima ixtilof topsa aytadi bu ummatga foydasi bormi yo'qmi bularga qizig'i yo'q abu hanifa rohimaullohning fiqhul akbar o'g'illari hammoddan rivoyat qilinganini zohid kavsariy qo'lyozmalar bilan isbotlagan qayerda oxirgi qo'lyozma turibdi qaysi matn orqali yetib kelgan qanday hammasi turibdi absad abu mutiaynil balhiydan rivoyat qilingan ha abu mutiaynil balhiy to'g'risida imom zahabiy jarh aytgan murjia degan lekin matn to'g'risida va uni abu hanifa rohimahullohga nisbatda ekanligini chiroyli uslubda isbotini keltirgan dobtil matn dobtil ya'ni mutun ulamolar keltirib bergan bular nima uchun buni ko'taryapti qo'lidan kelganicha o'zlariga ergashgan odamlarni sizlar haqdasizlar deyish va oqibatda million million musulmonlarni adashganga chiqarish ularni kofirga kelajakda kofirga murtadga chiqaradi kutib turing man buni avval aytgan edim mana hozir boshlashdi ochiq oydin imom ashariy adashgan eh, ahli sunnadan mas deyishlikni shakalomi na, nafsi haqidagi masalalarni ko'tarib shunaqa qilishyapti şey. man yusuf davronga shuyerdan murojaat qilaman ko'p murojaat qildikda ular atrofidagilar aytibdi nimaga abror bilan bahsga chiqmaysizlar desa u yaramaydi debdi bahs qilib ko'rdingizmi oldin mayli man yaramayman to'g'ri siz endi nodir mumtoz odamsiz o'zi e, yuz tuzilishingiz harakatlaringiz mimikalaringiz sizni yuzingizni xalq ko'rmay turgani yaxshi edi ko'rgandan keyin juda ko'p odam aytyaptiki ahli bid'atning yuzi shunaqa bo'ladi ahli bidat shunaqa bo'ladi ya'ni o'ta makkor o'ta hiylakor o'ta ya'ni islom ummatining ixtilofi uchun qo'lidan kelgan hamma sharafsizlikni qilishlikka musoada odamlar bo'ladi shular shuncha mavzu turibdi islom ummatining boshida qancha muammo turibdi islom ummati birlikka muhtoj islom ummati juda e, ko'p masalalarda yelkama yelka turishga muhtoj islom ummati e, muammolarini hammasini ichida o'zida hal qilib olib turib qarshimizda qancha dushman bor ateistlar bor missionerlar bor globalistlar bor sionistlar bor satanistlar bor hamma bor atrofimizda ular o marslarni egallash harakatida hozir biz biz agar bitta oyoqqa tursak butun ilm imkoniyatlarni qo'limizga olish imkoniyatimiz bor bizda toza millat bizni millatning otasi tayin onasi tayin bizni millatni e, zehniyati toza hali harom yemaydi e, zinoga yurmaydi e, toza millat bu agar bu millat shundoq ixtiloflarni yig'ishtirib ilm fanga bugungi jamiyatdagi taraqqiyotni qo'liga olsa bilasizmi butun dunyoni obod qilib tashlaydi butun dunyoni butun insoniyatga manfaat yetkazadi virus tarqatib odamlarni qirmaydi musulmonlar shu muammolarni e, ichida o'ralashib qolishligimiz uchun milliard milliard pulni ataylab sarflashyapti yusuf davronni gapirayotgan gapirtirayotganlar musulmonlar emas orqasidan turib buni agon shu gapni gapir deb unga imkon berayotganlar ha man e, yusuf davron kofirlardan zakaz olib gapiryapti demayman lekin qilayotgan ishi musulmonlarga foydasi yo'q birorta darsini musulmonlarga foydasi yo'q bidat darslar sahobalardan birortasi bir birini aqidasini taftish qilmagan seni aqidang nima o'rganib qo'yay sani aqidang nima san allohni qayda deysan demagan birorta sahoba bir odam lot va uzzo bilan qasam ichsa nima bo'ladi desa yusuf davronn atrofidagilar uni qatl qilish vojib bo'ladi kofir mushrik deydi ular hozirgi jamoat shunaqa lekin payg'ambar alayhissalotu vassalom nima deganlar kim lot va uzzo bilan qasam ichsa kalima keltirsin deganlar tarbiya berganlar musulmon qaytadan musulmon bo'lib olsin kofir bo'ladi musulmon bo'lsin bularni o'ldirish kerak deydi bularni ya'ni borlayotgan ishi shu endi bularga kim pul tikadi bularni kim qo'llab quvvatlaydi musulmonlarni ichida ixtilof to'xtamasligini xohlaganlar siz meni man sizni tan olmasdan janjal to'polon qilishimiz uchun ularni qo'llab quvvatlaydi dasturxon ustida qo'l ko'tarib duo qilish bid'at ko'pchilik sunnat deb o'ylaydi deyapti hech kim sunnat deb o'ylamaydi uni odat deb o'ylaydi buni buni aytmayapti hamma shuni sunnat deb o'ylaydi bu bid'at deyapti yosh yosh yigitlar bechoralar oilasida qo'ni qo'shni mahalla ko'yda qo'lini ko'tarmay turibdi nimaga bunaqa qilyaptiz bidat ekan bu deyapti atrofda qancha bizni urushtirishni xohlab turgan dushman bor haligi bolaga zarar yetkazyapti bu zararni kim yetkazyapti yusuf davron nima foydasi bo'ldi fihhil akbar abu hanifaning kitobi emas nima foydasi bor shuni katta ali qoriy yo'q bo'lib ketdi imom matridiy yo'q bo'lib ketdi imom nasafiy yo'q bo'lib ketdi minglagan ulamolar yo'q bo'lib ketdi yusuf davronni nazdida oxirida nima deb qo'yyapti bu ixtilofli masala ha ixtilofli masalani nimaga ko'tarasan ixtilofli masala ekan nimaga ko'tarasan o'tirgan meni kuzatib turgan seni kuzatib turgan odamlarga uni nima keragi bor nimaga ke, hozir odamlarga bugun musulmonlar yelkasini ko'tarish kerak o'rnidan turish kerak bugun jamiyatning eng aktiv funksiyasini qo'lga olishimiz kerak deb o'qitmaysan nimaga nimaga haliham fihil akbar abu hanifani kitobi emas deb janjal qilasan nimaga nima foydasi bor shuni imom boturidiy bilan buxoriy e, aqidasi o'rtasidagi farq bu nima keragi bor salaf bilan imom moturiyiy aqidasi o'rtasidagi farq nima keragi bor buni e, abu hanifa bilan imom moturiydi aqidasi o'rtasidagi farq nima keragi bor buni mana shu darsni bizning islom ummatimizga nima keragi bor aqidamizni isloh qilishimiz kerak biz islohmiz aqidamiz joyida buni nima keragi borligini mana aytaman nimaga kerak millionlagan musulmonlarga qarshi ozgina yoshlarimizni dushman kayfiyatda tarbiyalash uchun kerak dushman kayfiyatda meni maturidiy ekanligimni bilsa yusuf davronga ergashgan odam meni ahli bidat deydi bo'ldi dasturxonda qo'l ko'tarib odatan allohim yegan rizqimizga shukur ado qilishlikni o'zing nasib qil desam odatdan man sunnat deyayotganim yo'q odatan chunki duo haqida alohida hadislar bor qo'l ko'tarish haqida alohida hadislar bor umumiy jamlab aytsamki odatan allohim yegan rizqimni e, yaxshilikka ishlatayin desam shukur ijro qilsam nima deyapti yusuf davronni eshitgan odam meni ahli bidat deyapti musulmon musulmon o'rtasiga nafrat tarqatishyapti yusuf davronning bashara tuzilishidan iborat emas islom yana nima deyapti haligi usul to'g'risida aytdingiz ohot hadislar moturiddilar nadzida hujjat emas nimaga endi hammoddan rivoyat qilingan fikhil akbarni hujjat deb olasizlar bu gapni gapirish uchun inson saviyasini nolga tushirish kerak birinchi nolman deyish kerak keyin gapirish kerak ohot va mutavotir haqidagi mavzu umuman boshqa matnlarni bizga yetib kelish san'atidagi taftish umuman boshqa va u taftishning sahih bo'lishligi kifoya aqidada hujjat bo'lish masalasida mutovotir talab qilinish boshqa masala u masalan biz maturidiylar ohotni hujjat deb bilamiz lekin inkor qilsa kofir bo'ladigan kuchga ega emas deymiz ohot hadislar bilan sobit bo'lgan mavzular inkor qilsa gunohkor bo'ladi bu usul bu buni barcha qabul qilgan buni lekin yusuf davron ohotni hujjat deb qabul qilish bilan ohotni yaqiniy hujjat qabul qilish o'rtasidagi farqni ataylabdan aytmayapti atrofidagi odamlarni bechoralarni ko'zini shamg'alat qilish uchun biz hujjat deymiz ohotni lekin e, yaqiniy dalilga kuchi yetmaydi deymiz buni usulini yuqorida aytdim man qur'oni karimda alloh taolo namozning vaqtlarini farz dedi bu mutavotir dalil bu endi bir ohot dalil kelsa namozni vaqtidan namozni o'qib olaveringlar desa ohot hadis dalil mana shu ohot yuqoridagi mutavotir qur'on oyatlarini ustiga kuchi yetmaydi buni mana shu darajada u hujjat bo'lmaydi u lekin sahih rivoyatlar hujjat bo'ladi mutazilalar bilan ahli sunnaning o'rtasini farqiga bormaydi bular xullas yusuf davronga murojaat ollohdan qo'rqinglar hayo qilinglar sizlarda zotan hayo ko'rinmayapti katta katta zotlarga haqorat qilyapsizlar bizni imomlarimizni haqorat qilyapsizlar o'zi ateistlar dahliylar ilmoniylar bizni imomlarimizni haqorat qilsa e jon hovlida ular bilan talashib tortishib yotibmiz sizlarnaki oshib tushyapti ko'zinglarni qisib islom ummatiga xizmat qilsanglar qilinglar bo'lmasa sizlarga o'xshaganlarni oqibatilar yaxshi bo'lmaydi bo'lmagan tarixdan bugunga qadar ulamoga til uzatgan oqibati yaxshi bo'lmaydi u oqibati yaxshi bo'lmaydi yusuf davron behayolik qilmang unaqa agar ollohdan qo'rqqaningiz deydi alloh subhanahu va taoloning shu ummatiga islom ummatiga xizmat samimiy niyatingiz bo'lganda edi alohida bitta guruh tuzardingiz siz misrda bo'lsin saudiyada bo'lsin turkiyada bo'lsin o'zbekistonda dunyoning hamma burchagidan ulamolarni o'sha jamoaga yig'ardingiz aytardingiz mana shu masalada fiqhul akbar abu hanifaning kitobi emas demoqchiman dalillarim mana bu mana bu mana bundan iborat sizlar nima deysizlar ummatga shuni aytsak foydasi bormi yo'qmi deb maslahat qilardingiz va ulamolar sizga maslahatni berardi shu gapni gapirsangiz mana bu mana bu foydalar bor bu gapni gapirsangiz mana bu mana bu zararlar bor derdi keyin mashvarat bilan chiqib aytish kerak bo'lsa aytilardi hamma aytardi nima qilyapsizlar qidirib topyapsilarda o'zbekistonda hamma hanafiy mazhabida ha fihh akbar mashhur ha o'zbekistonni hammasini e, bekordan bekorga kallasi aynib yurgan odamga aylantirib qo'yamiz qanaqa qilamiz mana mana imom zahabiydan rivoyat falonchidan pistonchidan rivoyat bor o'n beshta dalilimiz bor ana yani shu o'n beshta dalilni shundoq aytamiz nima bo'ladi o'zbekistondagi hamma adashib yurganga chiqadi nima bo'ladi tupikka e kiradi yo'q deganda besh o'n foizi qayeqqa borishni bilmaydi bizga keladi keyin shu sizlarni islom ummatiga qilgan foydanglar yana qaytib aytaman fikhul akbar e, abu hanifaning kitobi emas deb shu bugungi kunda hozirgi kunda islom ummatiga gapirayotgan odam sharafsiz odam sharafsiz sharaf şeref yo'q suli benomus odam islom ummatiga foydani o'ylash u yoqda tursin islom ummatini qanday qilib boshini garang qilarkanman deb turgan odam endi hamma mavzuni to'xtatib qo'yibmish yangitdan yana aqida bobidan motiriddiylar bilan salaf o'rtasidagi aqidadagi farq deb dars boshlaganmish va bu darslarini meni sahifamda reklama qilishyapti gadoyga o'xshab gadoychilik qilmanglar agar sizlarga nasihat kor qilsa to'xtanglar nasihat kor qilmasa meni sahifamda e'lon qilmanglar uni o'zinglar sahifalarda e'lon qilinglar xalq oq qorani sekin sekin ajratib oladi oqqalan ajratib oladi meni sahifamga nimaga tashlayapsizlar <laughs> gadoy <laughs> gadoymisizlar <laughs> sizlar <laughs> trol profil bilan tashashyotishibdi xullas birodarlar shu bularda islom ummatini ixtilofga solish uchun qo'llaridan kelgan harakat bo'lyapti inshaalloh robbil alamin bu islom ummatining jamoasi adashmaydi ahli sunna va jamoa qiyomatga qadar adashmaydi adashmaydi bizni vazifamiz ahli sunna val jamoada turish imom ash'ariy imom maturidiylar ahli sunnaning imomi ming yil mobaynida ularga otilgan toshlar otgan odamlarning o'zini boshini yorgan tarixni ko'ringlar o'qinglar bugun bular bitta aylanib chiqib yana o'sha toshni otishyapti şey kuzatib turinglar mana shu otgan toshlari o'zlarini boshini yoradi kuzatib turinglar yozib qo'yinglar shu gapimni ho'p

ustoz bitta e, bitta savolim bor edi o okay. o'zimni e, hayotimda bo'lib o'tgan anaman e, тоlовояg e, borib baliq sotib olyapman bir kilosini misol uchun ellik mingdan sotyapti e, u borib pulni to'layapman bir kilo ber deyapman xo baliqni o'lchab hmm. e, keyin qovurib manga sotadi hmm. ellik mingga man aytyapmanki man ellik ming pulni pishirilgan baliqqa ha yo'q bizaga unday balans bermaydi deydi shuning uchun biza birinchi homilani o'lchaymiz chunki pishirgandan keyin yuz gramm ikki yuz gramm разниsi bor дто bir uch yuz grammgacha raznisa qiladida shuni fiqhiy jihatdan bu budeydimi nima deydi man bunisini bilmayman fiqhiy jihatdan shu to'g'rimi yo'qmi shuni bilmoqchiman ho'p o'zi aslida baliqni sotib olayotganda xomini sotib olish zarari yo'q xomni narxini belgilab kilogramga qo'yib zarari yo'q sotib olganingizdan keyin uni pishirib berish alohida ish xomini tortadi pishirib berishliggi alohida anaqa oladi shunda siz xomni o'zini sotib olgansiz sizni balig'iz pishirishda u vakil bo'ladi sizni ovqatingizni pishirib bergan bo'ladi <impleas> uh, yo'q manga pishganining narxini ayting desa unda alohida narx aytishga haqqi bo'ladi <impleas> hmm, tushundingizmi bo'ldi tushundim tushundim usta yana bitta savolim boredi tarixdan hop <coughs> <tuh> <coughs> shu bir oldinroq ham chiqqan edim shu bir silsilaviy dars bir tashkillashtirsangiz demoqchi edim bir iltimos jihatdan sizga aytyapman shu sahobalar emas sahobalardan keyingi avlod borku haqida inshaalloh tabatahaqidaan kechagi kechagi suhbatinizni man ko'rib chiqdim u kishi o'rta osiyoga islomn xutoybek ibn muslim qutaybay ibn muslim haqida shu misol uchun podrobni to'liqroq shunaqa bir dars bersangiz bu bir iltimosimisavolham emas iltimos ho'p sog' bo'ling hop inshaalloh rahmatka salomat bo'ling ho'p sog' bo'ling montaj video siz haqingizda montaj video siz haqingizda degan profil alo assalomu alaykum vaalaykum assalom rahmatullohi va barokatuh rahat ustoz bitta savolim bor edi o'zi sizni muxlisizman to'g'risi anchadan beri videolaringizni ko'raman bitta instagramdan bitta video ko'rib oib fodilxo'ja bmni onalari onalari manga aytdi Sizde anteniz yakışmaz şekilli, o vazge üzülü kalı yaptı sizi. Anteni yaman cöyde siz. Şimdi sana yakışır. Yeşil yaptın? <laughs> hı hı. Fazıl Hoca burada aramızda, onlara yakında bir video çıkardılar. Hoca çıkardılar. bilsa uh bitta video chiqaruvdingiz o'zingiz onalari bilan man gaplashdim shunaqa shunaqa uh deb gapiruvdigiz uzr so'radilar onalari unda una deb ho'p keyin shu yaqinda bitta video ko'rib qoldim onalari endi onalarini man tanimayman to'g'risi o'g'lim hech qanaqa aybdor emas man abror mutaraliy bilan gaplashganim yo'q shunaqa shunaqa deb agar ko'rgan bo'lsa videoni o'shanga bir izoh keltirib bersa o'zidan so'ramoqchi edimda anchadan beri shu savollarni edim hozir shuni sizni hayotingizga diningizga aqidangizga nima foydasi bor yo'q ustoz man endi to'g'risini aytsam sizmuliiz endi shunga qandaydir o'ylanib qoldimda ustoz nimaga o'ylandingiz oldingizdagi masalalar yechilmay qoldimi shuni topmasangiz bo'lmayaptimi yo'q unga emas yo'q unaqa masalalar yechilishiga emas просто tushundiza gapimni gapimni tushundingiza siz oldingizda o'zingizga zarur bo'lgan masalalar bo'yicha harakat qiling intrigalar kim nima un dedi de, unga nima deb javob berish kerak shunga bitta izoh berib ber yboingnarigi umuman kerak emas bu bu masalani yechimi bo'ladi bizga nisbatan intriga o'ynayotgan odamlarni e, hammasi e, vaqti kelganda uzrini ham so'rayapti uzrga ge, ulgurmaganlari o'lib ham ketyapti bu kim xato qilgan ki bo'lsa javobini beradi kim tuhmat qilgan ki bo'lsa javobini beradi u masalalarni umuman ko'tarmang tarqatmang so'ramang chunki sizni diningizga foydasi yo'q dunyoyingizga ham foydasi yo'q payg'ambar alayhissalotu vassalomdan imom abu dovud as-sijistani rivoyat qilgan hadis bor ya'ni payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalom aytadilarki Jabir ibn abdullohdan anhu anhudan menimcha bi rivoyat aytadilarki ya'ni min husni mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kishining islomining go'zalligi o'ziga keraksiz bo'lgan narsalarni tark qilishida deganlar sizga hozir mana bir savol bermoqchisizda o'ylang fikrlang man shu savolni berdim ho'p javobi uch to'rt xil bo'lishi mumkin javobidan meni dunyoyimga nima foyda bor bu bir oxiratimga nima foyda bor ikki shu savolga aloqador odamlarda nima foyda bor shu savolni eshitayotgan odamlarga nima foyda bor nima zarar bor bularni mulohaza qilish kerak o'shaning uchun aytilgan aqlning yarmi savolning go'zalligida mana shularni o'ylash kerak mulohaza qilish kerak ulamolar aytadi siz bir odamga bir savolni berarkansiz o'sha odamdan qanday javob chiqishligini bilib turib berayotgan bo'lsangiz javobga mas'ulsiz degan bu nima degani bir odamga bir savol berasiz kufr gap chiqadi undan o'shani kufriga siz javobgar bo'lasiz deydi shuning uchun savolga alohida tashakkurda savolni o'ziga emas mavzu ochganingiz uchun sizga keraksiz narsa u sizga ham menga ham meni masalan ba'zilar aytadida bittasi telefon qilyapti anaqadan bir joydan man sizni muxlisingizman e, siz deydin, deydi undoq qilib meni qamatib yubormaysizmi deydi manga shunaqa odamlarning muxlisligi kerak emas o'zi zotan manga muxlis kerak emas manga muxlis bo'ladigan odam diniga amal qilsin musulmonlarga foyda yetqazsin qilayotgan ishida aqli iymoni vijdoni pok bo'lsin man mening eng yaxshi do'stim iymonli odam musulmonlarga foyda bergan odam fidokor inson g'oyasi davosi bor odam behuda narsalar bilan shug'ullanmaydigan odam mening do'stim man shu mezon bilan yashayman bu ıı, javobdan siz o'zingizga ibrat oling sizga kerak emas u hech kimga kerak emas u bu intriganing orqasida bir qancha odamlar e, o'tiribdi man ularga aytib qo'yganman to'dalanib kellaring birortangni kuching yetmaydi nimaga man haq davoni ustidagi odamman noto'g'ri bo'lsam chiqib odamlardan uzr so'ray e oladigan vijdonim bor meni to'g'rimanmi da boraman shuning uchun bu masalalarda un qandoq bo'ldi kecha esmaraldoni ko'ruvdik bugun esm eri kim bo'ldi bular to'g'ri emas yarashmaydi bu yarashmaydi musulmonning axloqiga yarashmaydi siz nima bilan shug'ullanyapsiz musofirchilikdi qirg'izistonda qirg'izistonda o'zbekistonda o'zbekistonda nima ish bilan mashg'ulsiz nima hunaringiz bor istadd usta quruvchilikdan qandaydir bir yutuqlarga erishdingizmi ya'ni xalqqa foyda tegadigan miq qoqadigan apparat ishlab chiqdingizmi yoki o'zi suvaydigan devor suvaydigan bir narsa o'ylayapsizmi bu haqida fikringiz bormi o'shani bilan shug'ullaning shunda siz islomga katta foyda bergan bo'lasiz tushundingizmi alloh kuch quvvat bersin kasb hunarlaringizga baraka bersin sog' bo'ling sog' bo'ling oxirgi savolga beramiz menimcha chunki shom bo'lib qoldi bizda shom bo'lmadiyu toadday vaqti bo'ldi hop aqida vasila haqida savol debdilar oxirgi assalomu alaykum dona vaalaykum assalom rahmatullohi va barakatuh labbay ovozimni uzib keyin boshqa odamga ber haqida ham savolim bor ho'p bu vasiya qilgan odamni shik qilyapti deydiganlar bu ozonni duosini bilmasa kerak deb o'ylaymanda imom buxoriy va muslimda kelgan hadis bor abu said qudriydani e, muhammadga oxiratda vasilya va fazilat bergin deb o'zlari ham aytadiyu uni yo'q bu bu yerda bitta bu, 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 masala bor vasila masalasini ular aqida masalasi deb o'ylaydi o'shan uchun kim vasila qilsa shirk bo'ladi deydi shirk aqida masalasi vaholanki vasila masalasi aqida masalasi emas vasila fiqhiy masala u qilsa bo'ladimi bo'lmaydimi joizmi emasmi nimani vasila qilsa bo'ladi nimani vasila qilib bo'lmaydi vasilani turlarini man batafsil aytganman vasila o'zi alloh subhana va taoloning asmoiy sifatlarini vasila qilish bunda hamma ittifoq musulmon ummatidan allohni ismi sifatlarini vasiyla qilishlikda ixtilof qilgan birorta ulamo yo'q mavjud bu ikkinchisi solih amallarni vasiyla qilish bu haqida ham sahih rivoyatlar bor va islom ummatining ichida solih amallarini vasila qilib ollohdan o'zining mushkulotlarini so'rashlik to'g'risida ixtilof yo'q hamma bi ittifoq aytadi buni uchinchisi payg'ambar alayhissalotu vassalomni o'zlarini tiriklik paytlarida vasila qilish bunda ham ixtilof yo'q hazrati umar roziyallohu anhudan qilingan rivoyat bor bu rivoyatda biz payg'ambar alayhissalotu vassalomni vasila qilardik dedilar bunda ixtilof yo'q tirik odamni solih bir insonni o'zidan ko'ra ustunroq deb bilgan yoki shu vasilaga aloqador deb bilgan odamni o'zi duo qilsa allohga duo qilaveradi lekin uni o'rtaga qo'yib shuning hurmatidan yoki shu mening haqqimda vasila desa bu ham joiz bunga ham ixtilof yo'q o'sha hadisda abbosni endi man vasila qilamiz dedilar mana shu rivoyat to'rttasi rivoyat endi payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyodan o'tganlaridan keyin vasila qilsa bo'ladimi desa ahli sunna val jamoaning jumhuri bo'ladi deydi ba'zi odamlar qalil ular juda bo'lmaydi deydi ularni gaplari jumhurning oldida yo'q chang to'zon bo'lib ketgan payg'ambar alayhissalotu vassalomni vasila qilsa bo'ladi bunga usmon ibn hunayf roziyallohu anhuning hadislarini keltirishadi bu hadis sahih hadis bir e, ko'zi ojiz ayol keldi payg'ambar alayhissalotu vassalomga aytdi yo allohni rasuli ko'zim ojiz duo qiling dedi e, tuzalay dedi payg'ambar alayhisalotu vassalom sabr qilsang jannatga kirasan dedilar sanga yaxshi bo'ladi dedilar sabr ham qilamanu lekin ko'zim ochilsa yaxshi edi dedi unda dedilar tahoratni yangilab go'zal ta ya'ni e tayyorgarlik qil dedilar ikki rakat namoz o'qi dedilar ikki rakat namozdan keyin alohida duo o'rgatdilar allohimma inni asaluka hmm. binabiika nabiyyir rohma allohimma inni asaluka va atavassalu ilayka bi nabiyyika va nabiyur rohma mana shu matn davomi bor endi allohim sandan so'rayman asaluka va atavassalu ilayka sanga vasila qilaman kimni bi nabiyika payg'ambaringni nabiyur rohma rahmat payg'ambarini sanga vasila qilaman mana shu hadis qolgani e, hojatini ehtiyojlarini so'rasin u xotin ha ko'zi amo xotin borib tahoratini yangiladi ikki rakat namoz o'qidi xuddi shu duoni qildi duoni qilgandan keyin ko'zi ochildi sahih hadislarda turibdi ochildi mana shu rivoyatni shu rivoyatni o'zini payg'ambar alayhissalotu vassalom hayot dunyoda turganlarida qilingan dunyodan o'tganlaridan keyin ham qilingan aynan usmon ibn hanif roziyallohu hunayf hanif roziyallohu anhu boshqa bir rivoyatda hazrati usmon bilan ko'risholmay turgan odamga shuni o'rgatganlari bor shuni shuni o'rgatganlar usmon roziyallohu anhu bilan ko'risha olmay turganda shu vasilya duosi bilan o'qi deganlar o'qiganlar hazrati usmon kutib olib u kishini ishlarini bitirgan keyin aytib qo'ygan ekansiz deganda de, aytmaganman deganlar vasila duosining oqibati payg'ambar alayhissalotu vassalom dunyodan o'tganlaridan keyin u zotni vasila qilsa joizmi joiz endi shu joyda yana bitta kichkina ixtilof bor ba'zilar aytadi bijahi nabiyk payg'ambarning johi ya'ni obro'si ni vasila qilinadimi zotini vasila qilinadimi obro'sini ham vasila qilsa bo'ladi zotini ham vasila qilsa bo'laveradi ya'ni bu ulamolar o'rtasida mavjud holat endi beshinchisi keldi beshinchisi nima solih insonlardan o'tib ketganlarni vasila qilish solih insonlardan o'tib ketganlarni vasila qilsa bo'ladimi desa mana bu masalada ixtilof bor mana shu masalada ixtilof bor shu masalani yuqoridagi hamma masalamizni chekkaga shundoq surib qo'yib qachon abror xato qilarkin qachon ixtilofli masalalarda gapini kessam bo'larkin deb o'tirgan sharlatan shoqol odamlarga mana shu joy kerak bo'lyapti lekin man buni yana qaytib aytaman bu masalalarda man solih insonlarni vasiyla qilish joiz degan ulamolar tarafidaman ulamolar bor hattoki muhaddislardan faloncha faqihlardan faloncha ahli kalomdan faloncha degan matnlar bor matnlar bor katta dars bu man o'tirib agar shu darsni qilsam sakkiz to'qqizta dars bo'lishi mumkin hamma dalillarni keltirsak ho'p solih insonlarni vasila qilish masalasining tortishuv e, nuqtasi qayerga boradi desa o'liklar eshitadimi yo'qmi degan mavzuga boradi o'liklar eshitadimi yo'qmi mana shu masala o'zi ixtilofli oysha onamiz aytganlar o'liklar eshitmaydi qur'oni karimda alohida oyat bor o'lganlarga siz eshittira olmaysiz degan oyat o'liklar eshitmaydi degan masalani dalil qilgan ulamolar o'tganlarni vasila qilishlikka ya'ni ko'nishmagan ko'nishmagan nimaga o'lik eshitmaydi qanaqa qilib vasila qilasan deyishgan lekin o'lganlar eshitishi to'g'risida ham dalillar bor demak matnda o'zi dalillar ixtilofli bo'lib turibdi payg'ambar alayhissalotu vassalom badr kunida mushriklarning katta kattalari o'ldi hammasini quduqqa tashladilar tashlagandan keyin hal vajattum dedilar ya'ni ollohni e, huzurida sanlarga va'da qilingan baloyu azobni topdilaringmi dedilar qabr ya'ni quduqni tepasida o'liklarga shunda sahobalar ye allohni rasuli ular eshitadimi işte dedi deganda sizdan mandan ko'ra yaxshi eshitadi dedilar bu ham rivoyat eshitadimi yo'qmi degan masalani eshitmaydi deganlarning dalillariga nima deysiz desa bizni ulamolar ya'ni o'sha vasilani qilish joiz degan ulamolar nima deydi olloh xohlasa eshittiradi kofir mushriklarga olloh xohlasa eshittiradi payg'ambar alayhissalotu vassalom qabrga borganda assalomu alaykum ya ahlat diyar derdilar ey diyor egalari assalomu alaykum derdilar eshittiradi alloh taolo xohlasa u qur'ondagi eshitmaydi deganlar olloh xohlasa ularga eshittirmaydi degan mana matnlarning qanday tagida ya'ni mavzulari bor bu mavzularni hammasini yig'ishtirib kelib nima deymiz oxiri nima deymiz ha vafot etib ketgan solihlarni vasila qilishlik joiz degan ulamolarning dalillari bor hanafiylarda makruh deydi shuni makruhi tahrimiy deydi ya'ni vasilani solih insonlar bilan qilishlikni hanafiylar makruh deydi lekin vasilani makruh demaydi ular mana shu ishning oqibati makruh deyishadi liler. makruhi tahrimiy deydi hmm. hanafiylar de, to'g'ri hanafiylarda solihlarni vasila qilish masalasida matn bor abu yusufda matn bor makruh imom muhammaddan zavohirda turibdi lekin joiz emas demaydi endi bittasi chiqib aytyapti salafdan hech kim vasila qilmagan qur'onda e, yo'q sahobalar qilmagan tobiylar qilmagan hech kim qilmagan deyapti mavzuga bu tomondan yondashyapti şey siz mubosharatan savol bering o'shalarga salafda birorta odam vasilya qilma degan matn bormi qilmagan deyish boshqa qilma degan deyish boshqa birorta salafdan dalil yo'q sahobalardan hech kim aytmagan vasila qilma deb tobiinlardan hech kim aytmagan vasila qilma deb zotan o'zi xalqni ichida vasila bo'lgan payg'ambar alayhissalotu vassalomdan qilingan rivoyat usmon ibn xunay roziyallohu anhuning hadisi vasila qilib turibdi kampir xotin vasila qilyapti bilol ibn haris al mudani roziyallohu anhu vasila qilib turibdi hadrati umar roziyallohu anhu abbosni vasila qilib turibdi payg'ambar alayhissalotu vassalomni vasila qilardik deyapti eng afzal zotni vasila qilish kerak deydi vasila qilsa payg'ambar alayhissalomni vasila qilardi qolganlar vasila qilinmaydi ey inson nimaga abbosni vasila qilyaptilar abbosdan ustun umar o'zlari abbosdan ustun usmon roziyallohu anhu abbosdan ustun ali turibdi nimaga abbosni vasila qilyaptilar vasilaning joizligi to'g'risida salafda hamma bilardi buni hamma bilardi buni va bu masalaning joiz joizmasligi aqidaga aloqador emas bu masalaning joiz joizmasligi fiqhga aloqador fiqhiy masala bu endi nima joizmas desa qabrni o'zidan so'rash joiz emas imom buxoriy manga bir narsa bering desa kofir bo'ladi joiz emas bu harom amal bu tavba qilish kerak istig'for aytish kerak lekin imom buxoriyning hurmatidan manga falon narsa ber olloh desa joiz bu haligi ixtilofli masaladagi man shu ya'ni tarafi ulamolarning tarafida tasdiqlaganim shu vasila bu joiz salafda bo'lmagan salafda biror dona dalil keltirsin bizga salafdan yo sahobaning yoki tobiinlarning to'rtta imomning birortasi vasila qilish joiz emas degan matnini keltirsin bizga keltirolmaydi nimaga chunki bular shu islom ummatini kofir qilishlik uchun urinayotgan odamlar bularning boshi ibn taymiya rahimaullohga borib taqaladi ibn taymiya rahimaullohdan keyin boshlangan bu to'polon vasiyla qilsa mushrik bo'ladi kofir bo'ladi degan gaplar ibn taymiya rahimaullohga tegishli u kishidan keyin boshlangan bu narsalar zotan najdiylarning aksariyati takfiriy shu ibn taymi rahimullohnin kitoblaridan ta'sirlanib qildi u gaplarni yana bitta gapga gapirib ketay bu masala har doim murojaat qilinadigan masala emas lekin hamma ishni qildingiz oldingizga bir maqsadni qo'ydingiz man e, sizga xohlasangiz yuzlab kitoblarni ko'rsataman kitoblar eng e'tiborli kitoblar masalan maroqil faloh maroqil falohni bitta oching butun butun islom ummati o'qiydi kitobni shurunblo oching boshida aytgan man allohga vasiyla qilaroq bu ishni boshladim degan payg'ambar alayhissalomni vasila qilib boshladim degan katta katta ulamolar qilgan ishi ummat ichida baraka topgan ulamolar yozgan kitobi butun xalq butun islom ummatining ko'ziga surtab o'qiladigan ulamolar kitobni boshida vasiyla bilan kitobni yozishni boshlagan shuncha ulamolarning qilgan xizmatlarini hali mustahab qilishni to'g'ri o'zlashtirolmagan bolalar chiqib olib kalaka qilib o'tiribdi kimdir gapirib bersa tashlab sahihemas ekanku deyapti de. bilol ibn haris al muzaniyning hadisi sahih emas emish san sahihmassan bu hadis sahih bu ibn hajar asqaloniy sahih degan buni ibn kasir bidoyada keltirgan bu rivoyatni sahih rivoyat degan rijaluhu siqot degan ibn kasir imom buxoriy tarixli kabirda keltirgan buni matnni alohida ibn hajar o'sha tarixli kabirga ilova qilib sahih degan rivoyatning sahihligida gap yo'q illo vasilani inkor qilib yurganlar hadisdagi malikudorni noma'lum odam deb qo'ldan kelgan gaplarni gapirishyapti uni kim sahih emas degan alboniy emas degan shu ayb Arnavuz sahih emas degan ya'ni idlibiy emas degan bular <laughs> bular ibn hajar sahih degan narsani sahih emas desa bularni gapi toradi ibn hajarni gapi olinadi birodarlar buni ham kesib tarqatinglar vasila haqida xato qidiraman deb qoqilib duduq bo'lib qolganlarni e, bundan ham e, battar ahvolga tushiramiz biz ilmda ilmda dalilda e, aytayotgan gapimizni orqasidamiz har doim shaxsiy mulohazalarimizga hech kimni qo'shilishga e, majburiyati yo'q lekin dalil keltirarkanmiz islom ummatining aytib kelayotgan gapini aytarkanmiz bu gapdan chekinmaymiz chekinmaymiz ho'p birodarlar shu bilan suhbatni yakunlaymiz yigirma e uchu nol nolda juda katta bahs bo'lish ehtimoli bor birodarlar kutib o'tiribmiz birodarlarimiz bizga chiqishgan noma'lum profildan e e'lon qilamiz e va kattaroq mavzu bo'ladi bizga savol berganlarga ham va savol berolmay qolgan birodarlarga ham alohida tashakkur bizga nima niyat bilan komentariya yozayotganlar bo'lsa ikki baravarini alloh Allah taolo qaytarsin ularga yaxshi niyat qilayotganlarga yetmish barobar qaytarsin yomon niyat qilayotganlarni niyatlarini yarashasidan afzalini bersin endi o'shanga o'ylab duo qilaverasizlar bir hasadgo'y odam bor ekan o'ta hasadgo'y ekanda shunga kelib duoying ijobat bo'ladi san nima so'rasang qo'shningga ikki barobar beriladi nima xohlaysan desa bitta ko'zimni qo'yib oling demish tronlar ikkita ko'zing ketdi sanlarni ho'p